Hattoki yaqin ham emas. Texnoblade hech qachon o'lmaydi. Salom hammaga. Texnoblade shu yerda. Agar buni ko'rayotgan bo'lsangiz, men o'lganman. Shunday qilib o'tirib oling. Bu mening oxirgi chatim. O'tgan yili ko'p reklama qilib yuborganim uchun uzr so'rayman. Lekin sviterlar va yumshoq o'yinchoqlarni sotib olgan kanal a'zolariga kattakon rahmat. Endi mening aka-uka singillarim xohlashsa kollejga bora olishadi. Men o'lgan aka sifatida ularga bosim tushishini xohlamayman. Aytmoqchi bo'lgan narsalarim shu edi. Yillar davomida qo'llab-quvvatlaganingiz uchun kattakon rahmat. Agar menda 100 ta hayot bo'lganida, men har safar Texnoblade bo'lishni tanlagan bo'lar edim. Bu mening hayotimdagi eng baxtli yillar edi. Umid qilamanki, yigitlar, mening kontentim sizlarga yoqdi va sizlarni kuldira oldi. Va umid qilamanki, sizlar uzoq va baxtli hayot kechirasizlar. Chunki men sizlarni yaxshi ko'raman. Texnoblade chiqdi. Shoshma, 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 shoshma. To'xtanglar, to'xtanglar, to'xtanglar. Sen meni tiriklayin tuta olmaysan. Men bu yerdan ketdim. Yo!